Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Bonjour, monsieur. To'g'ri aytdimmi, noto'g'ri aytdimmi, bilmadim. Lekin Fransiyadamiz, do'stlar. Qochsang, oxirigacha o'ynamasang, boshlaylik. Run. Qochib ketdim bobomdan, qochib ketdim buvimdan. Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад. Жаль, конечно, этого добряка. Все равно жалко для его. Хороший был человек. Спасибо. Tashlaganda orqaga chekinasizda, bu bor narsa. Orqaga chekinganimi, videoga olib turibdi endi o'zi. O'sha samokatga o'xshagan samokatlar turibdi, o'shani orqasi tomonga o'tdim. Dalbayobsan, dalbayobsan. Videoni qo'ysinchi davomini, aytinglarchi, davomini qo'yibdi, ancha bor video borku. Это грустно или весело? Это печально. Iymoni yo'q odamlarni oqibati shunaqa bo'ladi. Onangni amiga basharangga qo'tag'im, onangni eshigiga qulog'ingni osti basharangga qo'tag'im, гандон, пидорас, сука, блядь, onangni emchagiga ski. 3 sekund menga bir kishi hujum qilsa, orqaga chekinishimni qochdi deyapti. Onangni ami basharangga qo'tag'im, onangni emchagiga ski basharangga qo'tag'im. Aytdiku, bundan yomon qilib qo'yamiz sanlarni. To'dalanib kellaring. Sanlarni barcha muxolifatingga bitta o'zim qarshi chiqaman. Wake up to reality. Meni to'g'rimda gapirib yuribsizlar, birovkinlar, birovkinlar. Masalan, sizlar gapi, meni yomonlik joyim yo'q, yo sizlar to'g'rilarga gap ochganim yo'q, birovkinlar, yo sizlar to'g'rilarga yomon gap gapirmadim. Hamma chiqarsa, o'zi uchun video chiqaradiku, boshqa uchun yo pul uchun emas. Nima desam, hubboy degan narsa bor. Hubboy uchun chiqaryapman. Men boshqa uchun, birovni o'zimni ko'z qilish uchun, boshqa uchun emasku. Birovkinlar, o'zlaring yo'llaringda yuringlar. Boyag'idagi odamlar bilan nima ishlaring bor, nechi pulli ishlaring bor? Biz sizlar bilan ishlaring bo'lmadimi ag'i? Sizlarni ham bizdan ishlaring bo'lmasin, birovkinlar. To'dalanib kellaring. To'dalanib kellaring. To'dalanib kellaring. To'dalanib kellaring.